Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yana bir bor bugun 13 fevral yana navbatdagi mashinamizni o'z egasiga topshirmoqdamiz. Rahmatullayev Hofizjon akamiz 2001 yilgi ukamiz. Ukajon naqd sotdik, bu kishiga naqd oldilar. Style 2023 0. Akajon bizga kelishingizdan maqsad bir bozorlarda, bir ko'chalarda ko'rdingizmi yo'qmi? Ha, bozorlarni ertalab kelgan edik, bozorlarni ko'rdik. Bozordagi narxlar ozgina bizga to'g'ri kelmaganligi uchun Leaders avtosentrga keldik va bizga narxlar yoqdi. Ham sifatli qilayotgan ishlari bizga yoqdi. Kelgan xushmuomalaliklaringiz, keyin ham sifatli ham tez bo'lganligi uchun menga yoqdi, shuning uchun ham sizlarni tanladik. Ish jarayoni yaxshimi? Qani? Yaxshi. Ham tez, ham komfort, sifatli. Shunday. Bizden, borlardan razı mısınız? Razı mısınız, Xudo xolasa. Mana aytganmiz, YouTube mana poliklar naqdga olgan bo'lsangiz ham, mana biz o'z va'damiz, mana poliklargacha taqib berdik akamizga. Xudo xolasa biz yana bu hali polik hech narsa emas. Nasib bo'lsa 21 mart kuni o'zingiz Xudo xolasa kelasiz. Biz super prizlarimiz bor. Damas, ikkita umra safarlari, Haladenning avtomat kir mashinalar. Nasib bo'lsa o'zlaringiz ishtirok etasizlar Xudo xolasa. Mana sizni mashina bilan tabriklaymiz endi. Kattakon rahmat. Mana pasportingiz, mana pasportingiz. Xudo xolasa yaxshi kunlarga to'ylaringizga xizmat qilsin shu mashina. Rahmat kattakon. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, shu niyatlaringizga erishing Xudo xolasa. Rahmat. Mana Xudo xolasa o'z qo'lingiz bilan barabanga tashlaysiz. Keling.